Alaykum, mana do'stlarim. Omon sog' bo'lsin. Rahmat, va alaykum assalom. Mana bugungi kun ertalabdan ota-onadan duoni olib chiqdik uka. Duoni olib chiqamiz ota-onadan. Ochig'i 571 eng arzon joyi, bilib olinglar. Qimmat bo'lsa, buncha odam kelib turib olmaydi bu yerga. Mana shu bilasizlar. Mana chiroyli ukam, aynali. Qalay uka? Yaxshimi? Arzonlik uchun? Arzonligi uchun odam ko'p. Ha. Man baribir Facebookda bor ekan, hamma yoq arzon kelaverasizlar. Hamma nimasida dursin, o'shaning uchun o'ng'almaydi. Bizni o'sishimizni ko'raverasizlar. Hamma yangilik. Shu yerda telefon nomerim bilasizlar. Telefon nomerim, kelaverasizlar. Mosdan kelish shu yo'q para. Hamma atrof kelaversa mana. iPhone deysizlar, PUBG deysizlar, hammasiga bor. Baza ishlayapti, kelaveringlar mana. Fotolanishdim. Oxiri yo'q. Очереди bilan.